Paranazal sindrom degan narsa bu. Bu yo'talga sabab bo'ladi. Qanday sabab bo'ladi? Paranazal degani burun yondosh bo'shliqlari degani. O'sha bo'shliqlar yallig'lanib qolganda u yerda balg'am to'planadi-da. To'planib turib qarang. Bu burunga tashlab beradi. Burun yo'llariga tashlab beradi balg'amni. Burun yo'llari halqumga tushib turib, tomoqqa ya'ni. Tomoqqa tushib turib, sizib nafas yo'liga oqib boradi. Nafas yo'lida reflektor yo'tal hosil bo'ladi. Bu yo'talayotganligi o'zini o'zi himoya qilayotganligida, o'zini o'zi haligi kasal qilib qo'ymaslik uchun himoya qilayotganligi bu. Endi uni yo'talni qoldirish uchun anaqa dorilarni mana zodak bergansiz. O'sha narsalar berib turaversangiz, ayniqsa yotgan paytda juda o'qib beradi-da tomoqqa. Ana shu tomoqni orqasidan halqumga tushib boraveradi. Siz zodakni berib bloklab qo'ysangiz, yo'tal markazini bloklab qo'ysangiz, u tomoq o'pkaga tushib turib obstruksiya bo'lib qoladi. Keyin ana pnevmoniya, bronxit keyin rivojlanib boraveradi. O'shaning uchun bu paranazal sindromni davolash kerak.